Assalomu alaykum. Hurmatli Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, mening murojaatim shu, meni ham bitta eski mashinam bor, lekin chet elda ishlab chiqarilgan BMW 82-yil. Meniki hali 50 yoshga to'lmadi-yu, lekin oldindan bir iltimos bilan murojaat qildim. Iltimos, bir e'tibor bersangiz shu narsalarga. Mashina harakatda yaxshi, yurishlari hammasi ekologiyaga buzadigan holatda emas, 95 benzinda yuradi. Endi gazga ham bir zapret bo'lib chet mashinalarga qo'yilmaydi deyishganiga gaz ham qo'ymaganmiz. Bo'lmasam gaz ham qo'yardim, ekologiyani buzmaslik uchun. Xullas, meni mashinam bitta meniki emas, menikiga o'xshagan mashinalar ko'p. BMWlar, Mercedeslar, xullas chet el mashinalari hammasi olgan odamlar maza qilib minishyapti. Ekologiyani buzish ma'nosida emas, buzish emas, buzayotganimiz yo'q, alhamdulillah. Shu faqat men bu qonun chiqqandan keyin hech tushunmay qoldik. Minish ham, minmaslikni ham bilishga. Lekin juda qadrli mashina, juda qiynalib olingan mashina. Shunga e'tibor berib o'zingiz shu qonunni yumshatib bersangiz. Misol uchun metanda yurgan mashinalar ham ekologiyani buzayotgani yo'q. O'zbekistonda уже necha yil bo'ldi metan gaziga. Bizda lekin ruxsat bo'lmadi, chet mashinalarga gaz qo'yishga qo'ymadim. Tak yurishibdi. Boshqa Rossiya, o'zimiz O'zbekistonning mashinalari ekologiyani buzayotgani yo'q. Bitta yana senatdanmi, xullas qayerdandir bitta odam chiqib, bu eski mashinalar tormoznoy kolotkasi ekologiyani buzarmish deb gapirdi. Buzarmish emas, buzadi deb gapirdi. Bu 20-asrda chiqqan mashina bo'lsa, 21-asrda yurgan mashina hozirgi kunda 21-asr kalotkalarini qo'yyapti-ku, tormoznoy kolotkalar. Undan keyin unaqa tezlikda yurilayotgani yo'q. Kalotkani shtobi ekologiyani buzish uchun bu qanaqa tezlik kerak, qanaqa narushение bo'lishi kerak, men tushunmadim. Bilmadim qanaqa bu odamlar qanaqa hisob-kitob qilyapti, yo monopoliya bo'lib shu Xitoyga O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mashinalarni sotish maqsadida bo'lyaptimi, bilmadim. Xullas, meni yoshim 66da. Buyog'iga Alloh qancha umr bergan bilmayman. Shu mashinani oxirigacha minmoqchiman. Shunga shu men qatori hamma qariyalarga, shu yoki eski mashinasi bor otasidan, buvasidan qolgan mashinalarga ruxsat bersangiz. Hammasi zo'r mashinalar ekan. Men ko'ryapman YouTube'larda ham. Bilmadim. Xullas, yordamingiz kerak. Ismim Tohir Karimov. Toshkentda yashayman, Yashnobodda. Iloji boricha yordam qiling. Shu narsani yo qonunni qanaqadir o'zgartirib berasizmi? Hech qaysi davlatda yo'q deb aytishyapti. Men endi chet davlatga chiqmaganman, bilmayman qonunlarni. Bizning davlatda sizni gapingiz gap, qonun qonun. Rahmat.